Assalomu alaykum, Bekmobil Moskva obunachilari, kuzatuvchilari. Bu safar ham sizlarga tezroq obzor qilib berish maqsadida do'konni o'zidan video olayman. Asosiysi sizlarga telefon obzori muhimroq hisoblanadi. Shu sababli joy tanlab o'tirmadik, studiyaga borib o'tirmadik, do'konni o'ziga kelib obzor qilishga qaror qildik. Hozir qo'limda Realme Neo 5 telefon. Buni korobkasidan bilsak bo'ladi. Buni qaranglar. Buni bitta telefon deb o'ylashinglar mumkin, aslida ikkita telefon. Ko'p gapirib o'tirmayman. Telefonni obzor qilamiz. Techno, kim qanaqa aytadi? Povo 5 128 GB, 8 operativka, yana 8 GB ichki xotiradan qo'shib olish mumkin. Ochilishi mana bunaqangi ochilar ekan. Telefon o'zi bu yoqda. Keyin mana bu yerda mana bunaqa narsasi bor. Buni bunday ochsanglar, ichida chiqadigan narsalar chiqib keladi. Qog'oz, chihol. Chiholi oddiy prozrachniy chihol, oddiy Type-C zaryadga 45 vatlik tezkor zaryadlash imkoni bor bu telefonimizda. Techno Power. Xo'p. 6000 mAh akkumulyator, 45 vatlik tezkor quvvatlash imkoniyati bor. Umumiy zaryadga bor. 128 ichki xotirasi, 8 GB operativka, Azure, ya'ni 8 GB yana qo'shib olishingiz mumkin. NFC bor. 608 ekrani diagonali, Full HD Plus ekran, ekran 120 Hz, ya'ni IPS ekran, ya'ni bu yerda Full HD, zato mazza qilib ishlatasizlar. Keling yaqinroq 50 megapiksellik AI kamera. AI degani hozir hamma biladi, iskussuvni intellekt, ya'ni kameralarda to'liqligicha iskussuvni intellekt yordam beryapti chiroyli kadrlar olishga. Buni foto video test qilib ham ko'rishimiz mumkin, agar pastda kommentariyada yozib qoldirsanglar, kamera video testi sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mush to'liqligicha obzorni qilishimiz mumkin. Xo'p, protsessori MediaTek Helio G99, protsessor 6 nanometrli. To'g'ri, bu eski protsessorlardan, lekin men o'ylashim bo'yicha Helio G96 dan balandi, o'zi normal protsessor hisoblanadi. PUBG da o'yinda ham bemalol mazza qilib o'ynashingiz mumkin. Orqa dizayniga keladigan bo'lsak, orqa dizayni kameralar mana ko'rishingiz mumkin. Ikkita kamera, speechga joylashgan. Tepada dinamik, pastda dinamik, mana bu yerda Type-C, mini jack joylashgan bu yerda. Demek hamma kerakli bo'lgan narsalarni o'zi hammasi bor telefon. Ochamiz telefonni, yoqib sizlarga hozir ishlashini ham ko'rsatib beramiz. Mana qadrli obunachilar, hozirgina telefonni yoqib oldik. Ko'rsatib beray sizlarga qisqacha qanaqa ishlashi. Orqa kamerasi mana ko'rishingiz mumkin, rasmga AI kamera deyilgan, bu yerda 2x gacha bor ekan, ya'ni kattasini teriyat qilmaydi, 1x ga qo'yamizda rasmni tushirib ko'ramiz, qani AI qanaqa ishlayapti bu yerda. Endi ayni g'oz ko'rmayman, lekin vrodi normalni detalizatsiya hammasi joyida telefon. Old kamerasini bitta ko'raman, AI kamerada. Old kamerasi HDR podsvetka qo'shildi bu yoqqa. Krasota bor ekan, krasota mavda qilib yuzingizlarni chiroyli qilib bir nimalar qilishingiz mumkin. Mana ko'ryapsizlar, yuzingizda qizlarga zo'r telefon ekan, xullas. Videosini ko'radigan bo'lsak 1080p 30 kadr sekund oladi. Undan ko'tarish mumkinmi? Da, 2K gacha oladi. 4K yo'q, 2K gacha olsa bo'ladi videoga. Ko'rdinglarmi? Endi old kamera uncha muhim emas hisoblanadi. Full HD ni o'zi yetadi old kameraga. Yana sizlarga nimasini ko'rsatishim mumkin? Atpechatka palsiga keladigan bo'lsak, atpechatka yonboshida bu AMOLED ekran bo'lmaganligi uchun yonboshga ko'chirgan. Bo'lmasa ekran tagida ham bo'lishi mumkin edi. Xullas, bir so'z bilan aytganda telefon dizayni gamerlarning telefoniga o'xshab ketadi. Yana nima deyish mumkin? Endi narxi, narxiga keladigan bo'lsak, qadrli obunachilar, narxini har doimgida aytmayman. Nimagaligini esa sizlarga tushuntirib beraman. Bu videoni qachon ko'rayotganingizni bilmayman. Shu sababli bir yildan keyin ko'rayotgandirsizlar yoki bir oydan keyin yoki 6 oydan keyin bu telefon narxi o'zgargan bo'lishi mumkin. Shuning uchun kelinglar, qadrli obunachilar, pastda Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Har kuni yoki haftada 2 marta, 3 marta Telegramda narxlarimiz chiqib turadi. Telefonni polniy spiskasi chiqadi. iPhone'ni so'raysizlarmi, Samsung qaysi model bo'lsa, hamma telefonlar narxi aynan Telegram kanalimizda chiqadi. Obuna bo'lib qo'yishni esinglardan chiqarmanglar. Undan tashqari bizdan boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham sahifalarimiz bor. Ularda ham pastda silkasini qoldirib o'tib ketamiz. Kommentariyada yozib qoldirishni esinglardan chiqarmanglar. Bu telefonni nimada biz test qilib ko'raylik. Keyingi videoda qaysi telefonni obzor qilishimiz kerak, uni ham kommentariyalarda yozib qoldiringlar. O'sha telefonni obzor qilamiz. Sizlar bilan Bekmobil Moskva kanali, kuzatishda davom etinglar.